Assalomu alaykum. Har xil mavzu kanalini va meni obunachilarim, hurmatli tomoshabinlar, mana biz o'z ishxonamizdan so'rilarni yasab ishlab chiqarib, xudo xolasa sotish jarayonlari, hozir sotgan so'rimizni bu yerdan olib chiqamiz. Alohida video qilgani qo'l tegmayapti, xafa bo'lmaysizlar, o'shanga ishlar orasida bo'lsa ham video qilib qo'yapmiz. Vaqaking, mana olinglarchi. Bu iskamika xon taxtalari bilan bu so'rimiz ham Andijonga ertaga boradi, xudo xolasa. Hozir bir qator Karona so'rimizdan To'raqo'rg'onga sotganmiz. Ana. Target yurgiz yana. Hop, endi esa mana bu yoqda nash Karona so'rimiz chiqish uchun yo'l ochamiz. Mana bu so'rimizdan biri Surxondaryolik akamiz ham ikkita so'rab turibdilar, ikkita. Menga ham qaratgan kamerani. Qo'shib qolsa, xudo xolasa kelishib qolsak, jo'natib yuboramiz mashinani. Mana bu yerda yong'oqdan bo'lgan so'rimiz ham bor. $1500 260 ga 310 rasmiy. Oldu. Hop, mana buni ham olamiz ozgina. Yo'l ochmoqdamiz. Mana shu so'rimiz chiqib ketish kerak, xudo xolasa. Shunday. Mana ustiga qo'yib turaylikchi. Tormozlarini yechib. Davay. Mana so'ralarimiz bemalol harakatlanaveradi, xudo xolasa. Ikkita odam bilan xotirjam, og'ir yuk yemasdan, yuk tushmaydi hech kimga. Bemalol yetalab yursa bo'laveradi. Yürün. Yürün. Ochma. Mashina kelsa biroq chang bo'lib ketadi. Aha. Hop, buni ustiga o'zi juda ham passivit bo'lib tushadigan xon taxta berganmiz. Xon taxtasini ham olib kelib qo'yib qo'yamiz. Qani? Bizga ilojini boricha obuna bo'lib, qo'llab-quvvatlab, like bosib, videoni podelitsa qilib, qo'llab-quvvatlab tursalarim, biz xudo xolasa yangiliklar chiqarishdan to'xtamaymiz. Shunday, bizning manzil Namangan To'raqo'rg'on Shahand Olchin qishlog'ida, hurmatli obunachilar. Mana bu holatda operator menga berib turing. Mana bu holatda juda ham chiroyli bo'lib tushdi. O'zimizni Namangan Orzu Katesh bor. Angor posti tevasida shu tomonga baraka bo'ldi. Komplekt holatda bir akamizga. Mana bular ham qalin 5li yog'ochda bo'lgan edi. Chiroyli so'ramiz. Shunday. Undan tashqari mana Aturgul fasonamiz 6,5 million so'm, 6 million qilib beryapmiz. Mana busi yong'oq so'rimiz sotuvda bor. $1500 kelishtirib beramiz. Va undan tashqari Gladki Aturgul fason aralash 6,800,000 so'm. 4,200,000 so'mga mana bunaqa so'rimiz bor mana. 4,5 million so'mga bundan bor mana. Hop, mana bu fasonimizdan ham bor mana. Soni faqat bir dona buni. Hop, 2,5 ga 3,5, 3 ga 4 yana bitta video qilaman, xudo xolasa.
bor har xil razmerda. Mana bu so'rimizdan ham nalichida bor. Yarmiga 3 razmer. Toy so'rilarimizdan ham sotib turibmiz, xudo xolasa. Shunday, bir aka sizni kuzatib boraman deb Tojikistondan keluvdilar. Agar eshitib turgan bo'lsangiz, aka, siz aytdingizki, kelganingizda avvalo nasib bu so'ri turibdi. Menga bering deganday qilib baho qildingiz. Bitta narsani eshitib turganingiz uchun bilib oling. Bitta ikkita bilan biz chegaralanib qolmaymiz. Dalish kerak bo'lsa 100 ta yasaymiz, xudo xolasa. Balki 1000 ta yasarmiz. Bu xudo biladi. Bozorini berib tursa, dalishi dakansa yasaveramiz. Sotiladi, skalatdan olib tushiladi, sразу jo'natiladi. Shunday. Endi bu yerda iloji yo'q. Kirgan odam ko'rgani turmasa bo'lmaydi. Buni berib turib, o'rniga olib tushib qo'ysangiz, yana shunaqa holatda salafanlari changa boshqa bo'ladi. Salafanni olib tashlasangiz yangidek aslida. O'ta cho'tki nasib. Hozir misol ana shu so'rini ham pakovkadagisini beray desam, ko'zim bilan ko'rganimda chiqarib yuboring dedilar, xo'p bo'ladi deb, shu ko'zlari bilan ko'rganlarini berib yuboryapman. Shunday. Egalariga ham buyurib nasib qilsin, yaxshi kunlarga xizmat qilsin, xudo xolasa. Ehsonlar, to'ylar qilganda mehmonlar kelib o'tirishlik nasib qilsin, o'zlariga ham shunday. Ancha yil xizmat qilib beradigan narsalar endi misol. Shunaqa arzonlaridan tayyorlanyapti 210 ga 270larimiz. Yana bir qator video qilib qo'yaman. Videoda xato, kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, uzr so'rab qolamiz. Obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib, like bosib, qo'llab-quvvatlab qo'yinglar. 850 tami shunaqa bo'ldi YouTube ham. Instagram 11300. Instagramda ham har xil mavzu. Shunaqa. Hammalaringga kattakon rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hammalaringni ham Alloh o'z panohida o'zi asrasin.